Bitirib bo'ldinglarmi, usta? Ha, bitirib bo'ldi, hisob kitob qilsangiz. Hop, usta, nechi pul qoluvdi? Hisob kitob oramizda. 1200 qolgan aka oramizda, o'shani hisob kitob qilib olsangiz. Hop, ukam. O'zi pul ham yo'q-da, mashinani haydamayman, benzinga ham pulim yo'q. To'ppini bu yoqqa oling. Sizga bo'lmadi. Hop, endi mana eshiting aka. Sizdagilarni ko'pini ko'rganmiz. Ha, bet bor, bet qotib ketgan aka. Sizdagilar, o, millionta unaqa mashinalar aka. Soqqani sanang bo'ldi. Mayli, mana. Aktyorskiga gap yo'q lekin. Yo'q, e. Ha. Ding.